Yo, barchaga salom, do'stlar, sizlar bilan man har doimgidek Samuray, Amirchik va Rexter bizlar bilan qo'shilgan. Kim kirdi? Bekusingmi fan deb qo'ygan, e. Oy, nima gap, bolalar? Короче, obunachilar mana kirib kelyapti o'yinga bizdan ketimizdan. Bolalar, bugungi challengeimizda biz to'rtta bo'lib, yangi challenge'damiz. Короче, o'yinni hozir man o'yin davomida tushuntirib o'taman. Qornim shishib ketgani qaranglar. Mana uning qorni вообще kattaga ketibdi. Короче, bitta hozir biz ovqatlanamiz. Burger, murger, fast foodlarni, bananlarni, pomidorlarni yeb tashlaymiz, keyin qornimizni kattaytiramiz, qappaytirib tashlaymiz. И keyin mana shu yerda brainrotlarimizni ishlagan pulidan biza upgradega kirib, qornimizni kuchaytirishimiz mumkin, ya'ni semirib ketishimiz mumkin. И keyin video boshlamasdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlar ham bizlar bilan o'ynashni xohlasanglar, Robloxda yutishni xohlasanglar, kanalimizga obuna bo'lishinglar shart. Keyin друзья tashlagan payti, masalan, IDlarni kommentariyga yozib qoldirasizlar, man shu IDlarga друзья tashlayman. Qani, hozir biz o'yinni ko'rsataman sizlarga. Mana biz hozir ovqatlanamiz, bitta mana shunaqa ovqatni yeyapman, ko'rdim kaloriya. Uy, buni qara, kattayib ketganini qara. Yo'q, mana endi hozir biza mana bu joydan, qaranglar, mana shu joydan tushamiz, dumalab tushamiz. Buni qaranglar, tushdi. Biza yo'q, 12 dollardan pul ishlabdan 20 ming. Mana shu yerda, короче, tushishimiz kerak. Bu lekin вообще sekin tushar ekan. Nima sekin tushyapti bu? Nima sekin tushyapti bu? Ko'paytirishing kerak. Ha, bu yetmaydida, baribir shunga sekin tushyapti. Ha, tushundim. Biz hozir pastdan ko'proq ovqat yeb, ha, birinchisi ko'proq ovqat yeb turib, anavi qilib olaylik. Brainrot olib olay bir qimmatrog'idan. 19 dollarga qoldi. Bitta 13 dollar. Ye, man tekkanim yo'q-ku, o'z oyog'i tagida yuribdi. Hozir to'xtanglar-da, boshqatdan. Pitsalar yesanglar, qorninglar zo'r qolib qo'yadi. 76 dollar beradi. 76 dollar? Yexe, saniki вообще 15 dollarligi bor ekan, 12 dollarligi, bu qancha? 14 dollar, 11 dollar. E, man qo'lyapti bu. Bu qo'llar ekan, a? 13 dollarligi. Aa, bo'ldi, olib keldim. Yaxshi. Zo'r. Tushundim. Endi men kuchaytirib ko'raychi. Yaxshi, 84 dollar beryapti. Нормальный. Bu ham yaxshi, bu ham 48. Mana tepada pulimiz chiqdi, ha, pulimiz bor. 1 3 ga ko'proq ovqat yeb, brainrotlarni olib kelishimiz kerak. Menda hozir maksimum 5000 ta ovqat yeyilar ekanman, kaloriya, 5000 kaloriya. Nima olding qo'lingga? 18 dollarligidan. Ana 12 dollarmidi? 13 dollar ekan. Qimmatroq yo'qmi? E, qo'lyapti bu. 14 dollarligini olaman man. Давай. Qoch, seni tuta oladi hozir. Yaxshi. Yana bitta brainrot olib keldik. Buni ham kuchaytiramiz. Yiqqan pulni сразу kuchaytirib tashlash kerak. Mana buni ham kuchaytiramiz. Bu ham нормальный beradi. Rostligini 70 dollar bo'ladi. Tekinga hech nima bermasmikan tekinga? Nimalarni? Biz hozir ko'proq kaloriya yig'ib, pastdagi ikkinchi zonaga tushishni harakatini qilishimiz kerakda. Bizga ko'proq kaloriya kerak. Bu yerda bug'uli juda ham ko'p ekan. Bug'umi kim bu? Mana shu 14 dollarlikni olaveramiz hozirchalik. Yaxshi. Qoch, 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 qoch. Nima qotib qoldi bu? Nima qilyapti? Semi devorga qarab yuguribdi. 10 kabaku. Ha. Aslida ikki narsa olib keldi. Qani? 10 kam bor mana. Bitta Kerry, ha, Kerryni ola olaman ekanman. Bo'ldi. 335 so'm beradi. Kerry. Dollar. Ey, мифик brainrot spam bo'ldi, мифик. Давай, qimmatroq. Mana nima qilyapti bular? Qayerga yurib ketyapti? Kaskasi. Bilmadim. Ana endi yurdi. Qanday qimmatroq brainrot yo'qmi o'g'irlashga? Amondan qanasini kuchaytiring. Qornim qappaytiramanmi? Mana qancha beradi sekundiga? 18 dollar, нормальный. Is bilan teng bo'ldim. Man hozir o'tib ketaman sendan. Yaxshi. Buni ham kuchaytirishimiz kerak keyin, bolalar. 5 ga yig'ibdi, mana 3 ga. O'xshasin, dim tez yurasan. Yo'q, e? Dim tez bo'lasan. Reverse qilish kerak ekan. Dim tezroq bo'lasan. 25 ga stand qo'shayotgan tezlik yo'q, hech uncha tez emas. O'zi bitta tezlik qo'shar ekan-ku. 5000 bo'lsa, yo'q, aytib qo'ysan. 25 ming dollar aniq qilish kerak. 25 ming dollar yig'ish kerak. 25 ming dollar qachon yig'ib bo'laman man, e? Qachon boramanmi? Shuni aytaman man ham. 15 ga yiqqanman. Bo'ldi, hozir kuchaytiramiz biz. 18 ga ham bor, deyarli 25 ga bor. Hozir 25 ga bo'ladi. Qani, hisoblab turinglar. Manimcha bo'ldi-yu. Ha, mana bo'ldi. 25 ga bizda bor. Mana 24 4, 25 ga reverse qildim. Endi nima bo'ldi? I, bazam. Bazam kuchaydi. Nimani? Nima? Ballerina olmadimmi? Balerina shart emas unga. Boshqa narsa bu, stend bu. Joy qo'shadi, joy. Mana 73 ka bor. 73 k? Bunga kelganmi? 126 dollar beryapti. Pul ketadi. Nimaga pulim ketadi? Pul ketib qoladi ekan. Rebirth qilsami? Voy. O'zi 25 mingim bor edi. Undan ko'p pulim yo'q edi. 73 mingim bor. Qayerdan olyapsan buncha pulni? Borasiz o'zingizda 73. Qani, kaloriyalar yig'ib oldik. Bo'ldi endi. Oqamiz pastiga qarab. Bu нормальный roq bir antiqa brainrotlardan 19 dollarlik brainrot bor ekan. E, qoch! Qo'lima mana ko't. Endi ekan. Oppa, yaxshi oldik buni ham. Ikkinchi zonaga tushmading a pastga. U 50 Ha, bularni kuchaytiramiz. Tushaman man. 21 k yig'di. 75 k da biza yana bitta Давай, давай, 50. reverse qila olamiz. Ana bo'ldi, 50 ka. 50 k da nima qiladi? Na, u kanalni chizarasan. Yo'q, bolalar, bizlarga brainrot bermanglar. Oh, yomon bu. Aman. Yo'q, olmayman. Nima qarang. Yo'q, olmayman bolalar, olmayman. Olmayman. 50 50 k da. Aytdim. Qildingmi? 10 10 bo'ldi. Yaxshi, lekin tushirmasang pastga hali. Mana ketimdan yugurib yurishibdi. Давай, bolalar. 50 ga gazgincha qoldi. Yo'q, bolalar, olmayman. Ey, tum u. Aman. Olmayman, bolalar, olmayman, brainrot olmayman. Ha, tezroq yursangiz bu ham tez ketadi ekan. O'qatim. Reverse qilish kerak. Ha, shunaqamikan? Tum tez o'tadi. Qani unda hozir? Men yo'q, hali o'tadi. 250 ga kerak hali. Yex. 250 ga qachon yig'amiz? Qanaqa tutdim qani. Bor hali. Shuncha. Bir yil o'xshashmasin. Reverse qilish kerak ekanda bu yerda hozir. 75 kani yig'ish kerak. 75 kani qachon yig'ib bo'ladi bu? 59 ka 60 62 kam bor. Ikkita brainrot olib olaman. Mana bunda bittani. 62 kam bor mana. Yaxshi. Sal titrab o'xshashadi. Narsa beryapti, amanmi? Oy, qach ikkita brainrot oldim. Shashsak bo'ladi. Oldim. Olma narsasini olma. Bir o'xshab Puling bormi? 81 ka. Yaxshi, qilib bor unda reverse. Ha, pullarni maksimum kuchaytirish kerak. 14 dollar, 70 dollar beryapti, 48, 84, 126, 126 ikkalasi ham. 48 dollarligini kuchaytirib ko'raylikchi. Bu ham 78, 5 ga kerak bizga endi, 5 ga. Siz tushasiz-ku, pastga tushib. Masalan, tursam. Короче, hozir maksimum reverse qilish kerak и keyin tezlikni shunday kuchaytirsa bo'ladi-da. Keyin 250 mingga mana kuchaytirish 50 ga bo'lar ekan, 50 ga. Yaxshi, давай. Mana bu pullarni yig'amiz, bizga ko'proq pul bersa-da 20 ga beryapti. 141 ka, давай, давай, 200. Shuncha pul yig'ib tashlayapsan sen. Qayerdan shuncha pul yig'ding? Мошенник? Bir nimalar qildingmi sen? Чит ishlatding. Yo'q, ay, ava. Qanday ovqatlanib ozgincha pastdan hozir brainrot olib kelaman-da. Qimmatroq spam bo'lsa bularni 20 dollargina oldim undan. Maniki ham мусор emas. 1, 2, 3, 4, 5, Oppa. 6, bir yotim bor. Och. Kim ko'p bo'lsa Manda sanikidan ham ko'p, 6dan ham ko'p man. 200 ga, давай, давай. 200 ga 50 ga. Man 61 k reverse qilamiz hozir bolalar, reverse. Hisob, давай, inon, давай. 200 ga dedingizmi? 250. Voy. 250 k. Ne qanaqa? 250 yig'ishing kerak. Man yo'q, hali o'zi pulim yo'q. Reverse qildim, ey. Yaxshi. Yo'q, yo'q. 225 mingga reverse qilish kerak endi. Ha? Mana nima Тупой miz, ha? Topgan gapini qaranglar bolalar. Hozir bolalar brainrotlarni kuchaytirish kerak. Qimmatrog'i yo'qmidi? 300 dollar, 70 dollar beryapti sekundiga. Давай, 50. Buni kuchaytiramizda. Oo, 48. 50. Nima 48? Ana 150 kam bor. Yana buni 10 ga kuchaytiraman. Nima? 250 kasi bor, ey, mana kuchaytiryapti. Mana qarang, 1, 2, 3. Yexxe. Million kerak. Qani endi полностью semirchi 50 ga xil ovqatingni, ovqatini ha, kuchaytirib tashladi. Aytdim-a. Yexxe, gigantligini qara buni. Kallaga qarang. Mana to'xta, bu yoqqa, mani yonimga kel. Qani mani yonimga bosib ketma yana mani. Man qornimga qaraman. Bu nima? Bola tug'moqchimisan? E, o'zingga o'xshagan bittasi. Voyla, kattalar qarang. Amirchik bola tug'moqchi. Yexxe, dumalab ketishdi qaranglar. Man zonamdan pazamdan katta-ku. 50 ga. Nima ketadi? Pulmi? Yo'q, dabdunlar. Yo'q, ketmaydi. Man pulni 3 ta narsa kelaman. Bizlar ham 250 ga yig'ishimiz kerak bolalar. Hozircha 60 ga bor. U nima, yo'q, yana 100 kam bor. Nima 100 kam bor? Pulim 100. Qayerdan yig'yapsan? San что-то bola bu опасный что-то. Nima aytdi hozir? 45 dollar, 42 dollar, 95 dollar, 90 dollar, 400. Qayerdan olib kelding buni? Tez gapir, tez. Qayerdan olib kelding buni? Qayerdan olib kelding? И sani pulingni mana yig'ar ekanmi? Rostdan ham yig'sa bo'lar ekanmi? 1 million kerak. Keyin yana. San qayerdan olding anavi brainrotni? Aldoqchi. Like deyapti. Man hatto olsam, man bitta olamanmi? Tekinga brainrot bermasmikin? San Robux ishlatding, a? Ha? Voy bola, Robuxni ko'r. Ishlatmadim. Ana kulyapsan rangimga qarab. Yo'q. Qoldi. Yo, hali ancha bor ekan. Geldimmi? 50 ga qilding buni? 50 ga qildingmi? Nima qara, geldimmi? Geldimmi? Bola ikkinchi bazaga tushdi. 140 ming so'm bor. Hozir men ham boraman. 200 ming bor. Men ham boraman, hozir to'xtab tur. Beku Sigma bor-ku u yerda. Mana bor уже. Men ham boraman hozir 135 ga ham. Yana tez qo'ydi bu. Pul kerak bola, juda ham ko'p pul kerak bizga. 141 ga bor. Ikki narsa oldimmi? Bitti, mayli. Qani bola, tekshiramiz, bizda qancha pul yig'di. Bizada manimcha 200 ga yig'ib bo'ldi-yu. Men 200 220 ga yig'dim. Yig', sen 250 ga yig'ib yubordingmi уже yana? Reverse qilib yuboraymi yana? Yo'q, reverse qilmayman, reverse qilmayman bola. Qornimni qappaytiraman yana. Ay, ozgincha qoldi. 252 ga, вообще ozgincha qoldi-da. Buni qaranglar bolalar. 240 ga, ataga ozgincha yana 8 ga. Ay, yig'ila, yig'ila 8 ga ataga. Boradi sekundda. Manimcha bo'ldim man. Uy, uy, yaxshi 250 ga bor. 250 ga bor. Ha, va. Bola, qornim qappaytirdim. Keyingisi 1 millionda, 1 millionda ekan. Qanma. Hozir to'xta, man ham. Sen nima 1 millionligini qildingmi уже? Nima? Yo'q, yetmadim man 1 million. Bola, biza ko'proq ovqat yig'ishimiz kerak. Man ham sen bilan tenglashaman. Man sen bilan tenglashaman hozir. Man qancha bo'lib ketdim mana. Oy oy oy, kattarib ketganim qaranglar bolalar. 50 ming qilaman hozir. Biza ko'proq burger yeyishimiz kerak ekan. Burger shunda tez ko'payar ekan. Burger. Ketishini qarang. Yixhe, bola, bizlar ham hozir tushamiz pastga. Bo'ldi, ketdik bolalar. Ha, tezliging kamayib qoladi ekan yana pastdagi. Tezliging ekansi. Ketdi, ketdi, ketdi. E, qochsang. Bor-ku, ana go'sht ko'pchisida. Ha. Shu tezlik ekan. Ha, shu tezlik. Tamam bo'lib inon. Men geldim yana ikkinchisini. Man nimaga yetolmayapman man? E, buni qara. Man yeta olamanmi? Benzin tamom bo'lsa hali. Benzin emas bu. Yeta olaman manimcha. Alloh. Nerede qarang, u qattiq tuzarli yetadi. U qattiq tuzar qarang shu. Ana geldingiz, xudo shukr. 3 2 2 1. Uy, yepladim, e. Xudoga shukur. 110 dollarlik, A 120. bosqichdan oshdi, qiziq. Mana qancha bor bu yerda? 110 dollar, 130 dollar, Men 4 3 160 dollar. 302 oldim. Bile, bu nima buncha tez qo'yadi? Qarang, qarang. Necha ming oldim? Voy, bila. 300 ming oldim. 250 dollar topdim mana. E, bu пиздец qo'lar ekan lekin. Nima qilay, 290lik oldim. E, buncha tez qo'laydi bu. 2 dona bir kam bor. Uy uy, bolalar yeb qo'yamiz hozir. Bu qancha? 130 dollar. Qimmatroqdan yana bitta kerakda. Ah, yo'q bo'lib ketdi mana. Nimadir spam bo'ldi, nimadir spam bo'ldi mana bu yerda. Ol, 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 shuni. Yaxshi. 210 ekan, 290 menda. Ta, qochdik, qochdik, qochdik. Epladik, xudoga shukur. Uy! Ikkita zo'r birini topib keldim. Men ham qarang, manikidan chang boradi, voy voy bu qani. Hozir to'xtab tur. Mana sotib yuboray. Nima? Qani? 103 ga beryapti. 107 ga, 103 ga. Yexhe. Ha, shunga ko'p pul ishlayapti. Shistire. 100, 100, 150 ga yig'ib tashladi. Yo'q, sotdim men 125 ga. Ha, shu turamiz. Reverse qilish kerak ekan eng ko'pi. Ha, reverse qilish kerak. 200 mingdan-ku reverse. Qiynab tashlaydi hozir bizani. Pul вообще ko'p pul kerak. 700 dollar beryapti bu ham. Shu yana kuchaytiramiz. Daha 17 ga kerak bizga. Mana shuni qarang, Yana kuchaytiramiz. Mana qarang. 21 ga, 25, 30 ga Yana yana bir kuchaytirdik. 900 dollar. Shuni 1000 dollar qilib qo'yaylik. Pullarni yig' tez, tez, Narsa tez. yig'latmaydi. Sen narsa yeyaverar ekansan borku. Man ham yeyman ukam. Ko'proq olma ye. Tez ko'payadi, olma yesang. Olma ye, olma, olma. Olmaydi-ku. Уже ketib qoldingmi? To'ldirdingmi уже qorningni? Ova, рыбок sotdim 225 dan. Yix, Yana 258 kam bor. Bizlar ham tez yig'ib tashlash kerak-da. Man ketishini qarab, bilak o'qatimmi? Ha, o'qatdim kamaykasi. Tezligim bor ekan. Ovqat kamaysa tezliging ham kamayar ekanda. Buncha sekin to'ladi, yani. Oxirida dumasdan ketadigan qiladi. Hozir boshqatdan tushamiz. Shu ovqatdan to'ldirib olaylik. Bola ovqatim to'ldi, ketdi endi. Mana nima spam bo'lgan? Mana nima? 116. Osh senmi kelibdi? Bo'ldi. Tushamiz pastga endi bolalar. Bolalar, biz yetib keldik. Qoch, qoch. Qo'lyapti. Voy, блядь, buncha qo'laydi bu. 170 dollar kam-ku. Kam-da bular. 280 dollar. Oshini olang, 300 dollarmi? Olib ketib qoldi. Degan. Pulimni ko'rsangiz tushunasiz. Ye. Uchta bir edim olib ketib qoldi. Voy, ne, мусор qolsa. Ha, ya bo'lmaydigan мусор lar qoldi. 90 210 dollar. Yo'q, olamiz. Давай, oling. Mana ham yomon qo'lar ekan bor-ku. Voy, bo'ldi, qayting, qayting. Olaman, e. Qayting, qayting, qayting. Hamma bir yerga topib ketaman. Bu мусор 150 ka, 150. Qayting. O'zi ikkita brend olar ekanman. Pulga qarang. Hozir to'xtab tur. Yana buncha. Hozir. Bir bilan Молодцы, 1 million. Zo'r san, zo'r вообще, zo'r. Sanga zo'ri yo'q, sandan zo'ri yo'q ukam. Gazini bos. Давай, endi mana bu 100 dona ovqat deb bilaman. 100 ka. Bolalar, mana bir reverse qilishim kerak. 90 ta oldim. Men pulimni qara. 200. Voy! Nimaga? Sandan tengindi. Yo'q. Man qilmayman ukam. Man qilmayman ukam, menga pul kerak, pul. Kuchaytirish kerak ko'proq, kuchaytirish. Tezroq, tezroq kuchaytirib tashlaymiz bolalar. 600, man 620. Давай. Yana bitta zo'rdan bir notlarni olib kelaylik. Yana рыбок sotdim man. Bo'ldimi? 2 Nechinchi, million. nechinchi reverse'san? Man ina. Ko'z ko'tdi. 2 million? Hozir necha, qancha pul sarflading reverse'ga? Bilmayman, ko'zim ko'tdi. Bolalar, biz yana yetib keldik. Endi bu safar qimmatroq bir not olishdi. Ko'zlab qo'yganman, lekin mana yomon yuguradi, ishoninglar menga. Петух chiqdi, петух. Bu qancha ekan? 140 dollar. Yo'q, kerak emas bizga. Endi qimmatidan kerak, пожалуйста. Mana shu qimmatidan chiqib ber. 160 dollar, 160. Mana yana 150 dollarlik spam bo'ldi. O din din don. 280 dollar. Yaxshi. Qoch, qoch, qimmatroq bir not. Ko'ryapti. 100 emasmi? Yo'q. 130 dollar. Iltimos, qimmatroqdan bitta spam qo'yib, tutkisi dahshatidan bitta mutatsiya yo'qmi? Endi boshlanadi o'zi bu endi. Mana qanaqadir bir spam bo'ldi. Lekin bu zonada emas-da bu. Qimmatroq bir not yo'qmi? Valla meduza spam bo'ldi. Meduzani olib ketamiz. Oppa. Ye, narigi qo'limdagi bir not qani? Yo'q bo'lib ketdimi? Ye, nimaga? Qo'li soat tursam, pul vaqt ketaveradi. Yex, bala, 250 dollarlikni olgandim. Siz mayli tushuncha. Pulimni qara, pulimni. Pulimni qara ukam. Oppa! Aytdim shuni. Ye, 1 million pulim qaytib ketdi. Nima bo'lib qoldi ku pulim? Voy, ko'tagan ku bu o'yin. Ha? 1 million pulim bor edi, reverse qilibman. Voy billa. Bolalar, ko'tagan bu Amirchikka o'xshab. Nima qarang. Sal katta seksiya. 80, voy, 80 kelyapti Amirchik уже. 180, 80 ga tushib yutib qo'yadi yo'q, ha. Qani, короче, kuchaytir brendlaringni. Sen shu yerda tugatamiz. Kuchaytir. Men kuchaytiryapman. Menga farq. Ye, keldingmi sen? E, turka beryapti, turka. Qayerdan bunaqa buncha pul Yana sanda? 1 millionim bor. Давай, kuchaytir, bo'ldi, shu yerda hozir ko'ramiz kim yutibdi ekan. Qani, bu yoqqa man zonani ko'ramiz birinchi. Bu yoqqa. Man kuchaytiring endi. Bo'ldi, hisoblaymiz endi. Kuchaytirma, bo'ldi. To'xtat. E, to'xtat. Ey, sen gapiryapman. Bu yoqqa kelasanmi? Qani, qani, давай. Bu yoqqa. Gnom san kelyapti ana. Bu yoqqa kel. Qara, hisoblaymiz. 1,5 ka, 2 3 ka, keyin mana 2 3 ka, 6 ka, общий 7,5 ka, 8 ka, 9 ka bor ekan mana. Soat bu 78 ming. Ka 9. O'sha emas, so'sin 9 ka. Sanga ko'ramiz. 1,5 ka, 220 bo'lsa 2 ka bo'ladi. Mana 2,5 ka, mana ular bilan 4 ka. Mana bilan 4,5 ga, 4,5 ga, 5 5 ga, 5 ga 700. Yig'ib bila. Bunda 11 ga 12 gasi bor ekan. Mana atigi 3 ga yutqizib qo'ydim, 3 ga. Короче, bolalar, bugun challenge'imizda Amirchik yutdi. Mayli, bugun Robux tashlab beramiz bu bolaga. Keyingi challenge'da ko'rishguncha, bolalar, xayr.